Bu video o'zi kimlar uchun? Ikki toifa odamni olsak bo'ladi. Ya'ni sizda zo'r g'oya bor, o'sha g'oyangizga investorlar qidirib yuribsiz. Albatta buni ko'rish kerak. Ikkinchisi, siz investorsiz, yaxshi g'oyalarga pul tikmoqchisiz. Nima kriteriyalar asosida unga pul tikishingizni bilib olishingizni xohlasangiz, albatta bu video siz uchun ham. Maqsadbek Ashurov moliya, biznes sohasida, ya'ni bank sohasida 20 yildan oshiq tajribaga ega bo'lgan inson sifatida, shu bilan birgalikda 10 dan ortiq investitsion loyihalarga, aynan startaplarga ham investitsiya kiritgan mutaxassis sifatida ushbu videoda aynan startaplarni og'riqli muammolarni va investorlar bugungi kunda qiynayotgan masalalarni ko'tarib sizga batafsil yoritishga harakat qilaman. Shuning uchun ushbu videoni oxirigacha ko'ring. Oxirida eng zo'r startaplar uchun zo'r sovg'amiz bor. Birinchi navbatda founder haqida ma'lumot bo'lishi kerak. Men qisqa aytaman, keyin batafsil har bittasini yorib o'tamiz. Ya'ni birinchi navbatda founder haqida batafsil ma'lumot. Ikkinchisi, komanda kimlardan iborat. Uchinchisi, albatta nima muammoga yechim berayotganini ochib berish kerak. Va to'rtinchisi esa ushbu muammoga ushbu kompaniyani, ushbu startap qanday muammo, ya'ni qanday yechim berayotganini ochib berish kerak bo'ladi. Keyingisi esa albatta biznes modelini ochib berish kerak. Chunki qaysi biznes model orqali bozorga kirmoqchi. Chunki hozirgi kunda muvaffaqiyat omili bu albatta biznes model bo'lib qoldi. Keyingi muhim omillardan biri marketing, ya'ni strategiyasidagi qaysi triggerlar orqali kirmoqchi, nima trigger ishlatadi. Ya'ni agar bu trigger bo'lmaydigan bo'lsa, bu muvaffaqiyat omili bo'lmaydi. Va eng yana muhim omillardan biri, juda ko'p startaplar mana shu narsani qila olmayapti. Baryer vhodlar bormi? Ya'ni ushbu biznesni LD deydi, любой duraq qilish mumkinmi yoki buni qila olmaydigan jihatlari bormi? Mana shu narsalarga e'tibor berish o'ta muhim hisoblanadi. Keyin endi har bittasi bo'yicha batafsil ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi navbatda demak founder. Agarda founder ushbu sohada uzoq muddatli tajribaga ega bo'lmaydigan bo'lsa, ushbu g'oyani egasi, shu sohani mutaxassis bo'lmaydigan bo'lsa, birinchi o'sha red flag bo'ladi. Ya'ni investor o'sha qiziqish bildirmaydi. Chunki biznesga tikmaydi, g'oyaga tikmaydi. Odatda investor startapni energiyasiga, startapni shijoatiga, startapni o'ziga bo'lgan ishonchiga, ya'ni founderdagi qaysi xislatlar muhim hisoblanadi. Birinchi navbatda startap bo'ladigan bo'lsangiz, siz founder sifatida o'zingizni g'oyangizni shunchalik aniq-tiniq bilishingiz shartki, 2 minutda, 1 minutda kelsa, bitta varaqda siz fikringizni aniq-tiniq bayon qila oladigan darajaga olib kelish kerak. Juda ko'p startaplarni g'oyani so'ralganda nima g'oyani hali o'zi yaxshi tushunmaydi. Qancha pul kerak, qaysi stadiyaga qancha pul sarflash kerak, nima uchun shu pul sarflash kerak, o'zi bilmaydi, bizga pul kerak deydi. Va eng katta xato, founder xatosi, pulni investorni puliga qarab so'raydi. Siz qancha bera olasiz deydi. Mana bu o'ta katta xato hisoblanadi. Nimaga deganda founder aniq, chotki, yasna bilish kerak. Unga qaysi etapda qancha pul kerak, nima uchun shuncha pul kerak va nimalarga ishlatadi. Ya'ni u har doim investorga moslash emas, investor uni proyektiga moslash kerak bo'ladi. Chunki pulni, ya'ni kerakli o'sha xarajatlarning hamma strukturasini yozilgan, nima uchun shu xarajatlar qilish kerak bo'yicha o'zida aniq-tiniq o'sha ketma-ketlik bo'yicha fikri bo'lish kerak bo'ladi. Juda ko'p startaplarning founderi pitch qilayotgan paytda, taqdimot qilayotgan paytda o'zi qancha pul kerak, nima uchun shuncha pul kerak deb so'ralganda, endi qancha bera olasiz deydi. Mana shu katta xato hisoblanadi. Yasness yo'qligi, ya'ni kerak bo'lsa 100 marta, 1000 marta qayta o'zingiz uchun pitch qiling. Hali investor oldiga chiqmasdan oldin o'zingiz qayta kerak bo'lsa oynaga qarab o'zingizni loyihangizni nima taqdimot qilishga harakat qiling. Savol berishi mumkin bo'lgan barcha savollarni oldindan siz o'zingizga savol bering. Bu savol bersa nima deyman, bu savol bersa nima deyman, bunaqa desa qanaqa javob beraman degan nima savollarni oldini filtrdan o'tkazishga harakat, role play deydi. Role play o'ynashga harakat qiling. Shundagina
nima bo'ladi, o'zingizga bo'lgan ishonch o'ta baland bo'ladi. Ya'ni ikkinchi founderni xislati bu o'ziga bo'lgan ishonchning yuqoriligi. Ya'ni shunchalik ishonish kerakki, u uni shijoati, uni nima bo'lsa bo'lar, bo'lmasa mayli degan agar formatda bo'ladigan bo'lsangiz, sizni ishonchingiz o'zi hamma narsani hal qiladi. Agar o'zingizga bo'lgan ishonch, ideyaga bo'lgan ishonch, shu g'oyani olib chiqishingizga bo'lgan ishonch, uni muvaffaqiyat omili bo'lishiga o'zingiz ishonmaydigan bo'lsangiz, albatta buni investorlar sezadi, albatta buni his qiladi va o'ziga ishonmagan odamga hech kim pul bergisi kelmaydi. Chunki pul faqat ishonchga chiqadigan instrument hisoblanadi. Siz o'zingizga bo'lgan ishonchingizni oshiruvchi barcha omillardan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bilim, tajriba, o'sha sohani chuqur tushunishingiz va biznesdagi marketing bilimlaringiz, management bilimlaringiz, komandani boshqara olishingiz, bozorga kira olishingiz bo'yicha butun o'zingizni salohiyatingizni ko'rsata olishingiz kerak bo'ladi. Va iloji bo'lsa teaser deydi, sizda founder sifatida qilmoqchi bo'lgan ideyangizni teaseri bo'lishi kerak. Bir varoqda 3 minutda barcha narsalarni aniq 2 so'z bilan tushuntirib beradigan darajadagi sizda teaser qilishga harakat qiling. O'shandagina founder sifatida siz birinchi o'sha yaxshi taassurot qoldirasiz, investorga qiziqarli bo'lasiz va investor keyingi etapga o'tishga, keyingi o'sha sizni eshitishga nima harakat boshlanadi. Chunki shu etapdan o'tmadingizmi, bilingki o'sha proval, ya'ni red flag deydi buni startup tilida, qizil bayroq deydi. Investor o'ziga bitta qizil bayroqni yozadi. Bo'ldi, u yoqdan o'tmadingizmi, qolgan gaplaringiz, qolgan tushuntirishlaringiz, qolgan prezentatsiyalaringiz o'ta nima ishonch, uni qaytadan ishonchga kirish uchun qiyin bo'ladi. O'shaning uchun qo'lingizda barcha dokumentlar, barcha o'sha investor ishontirish mumkin bo'lgan founder sifatida sizga bo'lgan ishonch hamma narsani hal qiladi. Ikkinchi o'sha komandani ochib berishingiz kerak. Komandada kimlar bor? Necha yildan beri tajribaga ega bo'lgan insonlar bor. Sizda eng muhim so'raydigan komandaga ya'ni texnik direktor kim deydi. Aynan mana shu esto deydi, o'sha direktor kim? Uni ham toifalar bor, junior bor, beginner bor, engineering darajasidagi bor. Sizda qancha yuqori darajadagi o'sha IT mutaxassis bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda startaplar uchun IT mutaxassisning salohiyati, uning founderdan tashqari uni o'sha tajribasi juda ko'p narsani hal qiladi. Shu komandani muvaffaqiyatli bo'lishiga, ushbu proyektni muvaffaqiyatli uni konstruksiyasi tayyor bo'lishligiga aynan mana shu texnik direktorni, shu IT yo'nalish bo'yicha texnik direktorni bilim salohiyati darajasi o'ta muhim hisoblanadi. Shuning uchun investor albatta sizni komandangiz bilan qiziqadi. Kimlar bor komandada, ular necha foiz ulushga ega bo'lgan ligi qiziq. Nimaga deganda, agarda IT komandangiz, IT guruhingizda kamida 20-25% ulush bo'lmaydigan bo'lsa, investor уже qiziqishi qiyin bo'ladi. Nimaga deganda, vovlichonность past bo'ladi. Ya'ni o'sha proyektga bo'lgan e'tiborni pastligini bu bildirtiradi. O'shaning uchun o'sha komandani qanchalik o'sha proyektga bo'lgan vovlichonностьni tushunishi uchun, qanchalik bular bunga jon jahdi bilan kirishadi, oxirgi nafasi bilan buni bozorga olib chiqishga, muvaffaqiyatga olib chiqishga harakat qiluvchi omil IT komandani nima bu proyektda ulush bor yo'qligini bildirtiradi. O'shaning uchun ham sizni komandangizni pitch qilayotganda kimlar iborat, kim qaysi pozitsiyada ekanligini va ularning mahorati, ularning qayerda backgroundi o'ta muhim hisoblanadi. Qayerda ishlaganligi, qayerda faoliyat ko'rsatayotganligini ko'rsata bilishingiz, ularni sota bilishingiz muhim hisoblanadi. Masalan, bizning yaqinda bitta proyektimizda aynan biza mana shu muvaffaqiyat omili sifatida Samsungda, Amazonda, Facebooklarda ishlagan o'sha komanda guruhini, o'sha rahbari, engineering darajadagi insonni biza qimmatroq bo'lsa ham, uni nima o'zi cheki baland bo'lsa ham o'zimiz proyektimizga hamkor qilishga va ular o'sha proyektni asosiy ключевой
joyini ushlab turuvchi shaxs sifatida olishga harakat qildik. Bu esa yana ham investorga investorni proyektga bo'lgan ishonchini orttirishga bu sabab bo'ldi. Aynan o'sha insonlar bu yerda borligini o'zi investor shunaqa insonlar bormi, shunaqa proyektlarda ishtirok etganmi, shunaqa loyihalarni qila olganmi, ular shunaqa joylarda ishlaganmi degan masalani ko'rsatib berganimizdan keyin bu yana ham muvaffaqiyat omili bo'lishiga nima xizmat qilgan. O'shaning uchun ham chunki IT hozir kunda juda ham ommalashib ketdi. Virtual dunyoda yangilik yaratish bu juda ham nima ko'pchilik bunga harakat qilyapti, lekin muvaffaqiyatlilari juda ham kam. Statistik nuqtai nazardan hozir kunda 100 tadan bittasi zo'rg'a muvaffaqiyat qozonyapti. Chunki bosh-boshidan e'tibor, bosh-boshidan sayozlik bilan harakatlar juda ko'p. Oddiy narsalarni, oddiy kichkina xatoliklarni ko'p qilayotgan startaplar juda ham ko'p. Shuni evaziga nima muvaffaqiyat qozona olmayapti, ishonchga kira olmayapti va ishonch kira olmagandan keyin ayblayapti. Puli yo'q, investori yo'q, menga bermayapti degan nima turli xil bahonalarni qilishga sabab bo'lyapti. Aslida agar siz professional bo'lsangiz, professionalni yondashuv qila olsangiz va sizda bilim, tajriba, mahorat bo'lsa, pul umuman muammo emas. Shunchalik hozir investorlar o'zi qidirib yuribdiki, yaxshi g'oyalarni, kelajakda yaxshi выстрелить deydi, ya'ni yaxshi haqiqatdan muvaffaqiyatli loyihalarni qidirib yuruvchilar juda ko'p. Ya'ni ovchi investorlar ham, angel investorlar ham bugungi kunda ancha ommalashgan. Uchinchi e'tibor albatta nimaga qaratishingiz kerak? Nima muammoga yechim beryapti o'zi? Bu loyiha orqali jamiyatning nima og'rig'ini nima yechamiz. Chunki agar muammoga yechim bermaydigan bo'lsa, unda investorni qiziqishi pasayib ketadi. Chunki 3 xil g'oya bor. G'oyangizni olayotganingizda mana shu filtr, g'oyangizni filtr qilishni yo'lini o'rgataman. Yaxshilab o'rganib oling. Har qanday g'oyani endi taqdim qilmoqchi bo'lsangiz yoki olmoqchi bo'lsangiz, shuni ustiga shuni proyekt sifatida tayyorlamoqchi bo'lsangiz, mana shu o'ta muhim hisoblanadi. Ya'ni birinchisi g'oyalar bor, bu shakarga o'xshagan g'oya deydi. Ya'ni Instagram, Facebook, YouTube, platforma, Telegram yoki bo'lsa WhatsApp yoki bo'lsa hozirgi oxirgi bu g'oyalardan bu ChatGPT hisoblanadi. Bunaqa g'oyalarni siz startup sifatida olib chiqishingizda 100% muvaffaqiyat omili hisoblanadi. Nimaga deganda, hammaga kerakli 7 yoshdan 70 yoshgacha deydi, hamma ishlatish mumkin bo'lgan, umuman tele auditoriyada chegara bo'lmagan va bir marta unga kirganda to'xtovsiz undan foydalanmaslikni iloji yo'q holatga olib keladigan g'oya. Bu odatda buni shakar g'oya deb ataladi. Xuddiki shakarni bir marta iste'mol qilganda, shirinlikni bir marta iste'mol qilganda, endi o'zi sizni nima qiladi? Qayta shu narsani iste'mol qilishga yoki bo'lmasa narkotikka o'xshagan narsa bo'ladi. Siz to'xtata olmaysiz buni. Buni foydalanmaslikning iloji yo'q o'zi. Manaqa bu toifadagi loyihangiz bo'ladigan bo'lsa, u o'zi juda ham katta muvaffaqiyat omili va katta investitsiyalarni ham bemalol jalb qilish imkoniyatini beruvchi g'oya hisoblanadi. Afsuski, hozir kunda o'zi bunaqa g'oyalarni topish juda ham qiyin, juda ham hozir bunaqa g'oyalar kamayib ketgan. Nimaga desa, hamma g'oyalar realizatsiya qilinyapti. Juda ko'p muammolarga yechim berilyapti. Juda ko'p bunaqa nima bugungi kunda o'zi mavjud. Endi ko'plari bunaqa g'oyalarni asosan igrovoy, ya'ni o'yinlarda tashkil qilyapti. O'yinlar orqali mana shunaqa g'oyalarni joriy qilishga harakat qilyapti. Ikkinchi toifadagi g'oyalar bor. Bu ideyalar brokkoli deydi. Bu hayotni nimanisindir yaxshilashga qaratilgan g'oyalar. Ya'ni misol uchun mashinangiz bor edi, mashinani yana ham yangilangan versiyasini tavsiya qilishingiz. Qanaqadir oldin oddiy mashina edi, keyin konditsioner taklif qildi, keyin nima sidena abagrev deydi yoki nima lyuklarni qo'shdi. Bu hamma g'oyalar bu hayotni yana ham yaxshiroq, yana ham
o'sha qulaylikni oshiruvchi, komfortni oshiruvchi g'oyalar hisoblanadi. Bunday g'oyalarga asosan tor doiradagi odamlar, pul tikishi, tor doiradagi odamlar bunga qiziqishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun investorlar bunaqa g'oyalarni oxirgi etapda ko'radi. Ya'ni bu o'ta ko'p proyektlarga pul tikkan, endi hech qanaqa g'oya chiqmayotgan investorlar uchun bu g'oyalar qiziq bo'lishi mumkin. Nimaga deganda bularning auditoriyasi kamroq hisoblanadi birinchisiga nisbatan. Ya'ni odamlar ikkita narsaga pul to'laydi. Birinchidan azobdan qochish uchun yoki rohatga intilish uchun pul to'laydi. Brokoli g'oyalar bu rohatga intilishchi g'oyalar hisoblanadi. Endi uchinchi g'oya esa aspirin degan nom bilan ataladi. Odatda aspirin g'oyalar bu muammoga yechim beruvchi g'oya hisoblanadi. Ya'ni jamiyatni qaysi muammosiga yechim beraman? B2B mi, B2C mi yoki B2G mi? Qanaqa og'riqqa yechim beraman? Mana shu og'riq borligini aniqlashingiz kerak va tahlil qilishingiz kerak. Qancha odamlarda shu og'riq bor? O'shandan marketni hajmi chiqadi. Ya'ni tam samsomlar o'shandan kelib chiqadi. Og'riq qanchalik katta bo'lsa, shuncha bozor kattaligini ko'rsatadi. Shuning uchun siz bitta kichkina joydagi og'riqdan kelib chiqib, uni butun hududlar, butun dunyo bo'yicha agar shu og'riq bo'ladigan bo'lsa, bu yana ham muvaffaqiyatni omili hisoblanadi. Ya'ni siz boshlang'ich etapda agar startap bo'ladigan bo'lsangiz, albatta aspirin g'oyalarini ilgari surish bilan bozorga kirishni tavsiya qilaman. Nimaga deganda, birinchi navbatda odamlarda mana shunga pul chiqadi. Chunki insonlar tishi og'riyotgan bo'lsa, birinchi stomatologga yugurib boradi. Og'rimayotgan bo'lsa, o'z-o'zidan fil suyagini qo'yish, yana ham yaxshilab tilla tish qo'yishga, keyingi etapda pullar ko'p bo'lganda, yana ortiqcha pullar orttirilgandagina bu haqida o'ylaydi. O'shaning uchun ham bular brokoli g'oyadan ko'ra, ya'ni tishingiz og'riganga birinchi ko'proq pul sarflaysiz. Ya'ni azobdan qochish uchun hamma narsani qiladi. O'sha og'riqqa yechim beruvchi g'oyalarni ko'proq olib chiqishga harakat qiling va buni muvaffaqiyat omilini o'zi bittasini belgisi sifatida belgilagan bo'lasiz. Investorlar qiziqishi ortadi. Endi keyingi sizni asosiy ochib berishingiz kerak bo'lgan asosiy omillardan biri startap sifatida siz qanday o'sha muammoga yechim berasiz? Chunki muammoga yechim berishda muammo bor, lekin uni yechim berish yo'li ham bor. Siz mana shu muammoni qanday ko'ryapsiz va sizni yechim berish yo'lingiz qanday? Mana shuni ochib berishingiz kerak bo'ladi. Chunki har bir muammoga har xil yondashuv qilishingiz mumkin. Kimdir muammoni nima sayoz ko'radi, kimdir uni o'ta chuqur ko'radi, kimdir uni atroflicha, ya'ni 2da, 3da, 4da har tomonlama ko'rib izohlashi mumkin bo'ladi. Mana shu muammoni siz yechimi sifatida berayotgan taklifingizni aniq boshqalardan farqli taklif berayotganligini ko'rsatib berish kerak. Chunki muammoga yechim bergan odamlar ko'p. Sizda zo'r g'oya bor, startapsiz, lekin investitsiya jalb qilishni bilmayapsiz. Investorlarga pitch qilishni, qanaqa ketma-ketligini bilmay turibsiz. Yoki siz investorsiz, sizda pul bor, yaxshi startaplar, yaxshi g'oyalar qidirib yuribsiz. Siz uchun ajoyib yangiligimiz bor. Biz endi 1000 ta millioner klubi o'laroq doirasida startaplar uchun va investorlar uchun ajoyib bir ko'prik yaratganmiz. Bu haqida batafsil ma'lumotlarni bilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi linkda havoladan o'ting va o'z kontaktlaringizni qoldiring. Biz sizga aloqaga chiqamiz. Lekin boshqacharoq yechim bergan bo'lsangiz, u ham muvaffaqiyat omili hisoblanadi. Muammo to'liq yechim bermagan bo'lishi mumkin yoki bugungi kunda boshqacharoq yechim bergan bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan albatta o'zingizni berayotgan yechimingizni boshqalardan ko'ra farqli yechim berishingizni ko'rsatib berishingiz kerak bo'ladi. Agarda shu farqingiz bo'lmaydigan bo'lsa, siz boshqalarga o'xshab xuddi shu muammoga yechim berayotgan bo'lsangiz, unda bu copy paste ga o'xshagan bo'ladi va investorlarni o'zi qiziqishi tushib ketishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun ham bu jihatdan albatta chuqurroq o'zingizni g'oyangizni farqli jihatlarini, boshqalardan farqli jihatlarini chiqarib olib, alohida buni ko'rsatishga harakat qilishingiz lozim bo'ladi. Keyingi etapda albatta eng muhim omillardan biri bugungi kunda analiz qilinganda
olimlar 6000 taga yaqin startaplarni, muvaffaqiyatga erishgan startaplarni bozorga chiqib milliardlik kompaniya, единорог bo'lgan kompaniyalar tahlil qilganda 50% founderlarga evaziga founderlarning backgroundi, o'sha mahorati, uni bozorga boshqalardan ko'ra birinchi kirishi, o'sha uspeh omilini, muvaffaqiyat omilini tushunib qolib uni amalga oshirgandan bo'lgan bo'lsa, lekin 50% dan ko'p loyihalar bu ideyani biznes modeliga borib taqalgan. Agarda sizda loyihangizni unikal biznes modeli bo'lmaydigan bo'lsa, siz bozorga boshqa yangi biznes model bilan kirmayotgan bo'lsa, unda muvaffaqiyat omili bo'lishi juda ham qiyin. Chunki hozirgi kunda har qanday founder ham bir g'oyani zo'r biron bir bozorda o'xshagan bo'lsa, shuni boshqa bozorga xuddi shu biznes modelni olib kirsa ham bir muvaffaqiyat omili bo'lyapti. Masalan, Rossiyada Wildberries bor edi, Azon bor edi. Xuddi shu biznes model bilan Kaspi nima qildi? Qozog'istonga kirdi. U ham muvaffaqiyat qozondi. Yana xuddi shu model bilan O'zbekistonga uzun market kirdi. U ham muvaffaqiyat omili bo'ldi. Ya'ni bir joyda muvaffaqiyatli biznes model, uni founderi, uni komandasi, uni boshqa omillardan ko'ra biznes modelni o'zi muvaffaqiyatli bo'lganligi uchun xuddi shu model bilan hali o'sha bozorda mavjud bo'lmagan bozorga kirganda muvaffaqiyat omiliga erishdi. Shuning uchun ham sizni biznes modelingiz o'ta muhim hisoblanadi. Investorlar tomonidan qanchalik bu biznesga pul tikish stoyt, ne stoyt degan joyda biznes modelingiz hal qiladi. Ya'ni founder zo'r, komanda zo'r, muammoga yechim beryapti, muammoga yechimni o'ziga xosligi bor, lekin o'sha takrorlangan biznes model, o'sha bozordagi bor biznes modelni siz takrorlayotgan bo'lsangiz, unda o'sha to'xtaydi, investorning qiziqishi tushib ketib qoladi. O'shaning uchun ham hozirgi kunda startaplar eng qiynayotgan joyi biznes model, yangi biznes modelni o'ylab topishlik o'ta qiyin. O'ta mana shu joyda to'xtab qolyapti. Va mana shu muvaffaqiyatsizlikka uchrashining asosiy sababi ham shunda bo'lyapti. Chuqurroq mana shu joyga kirishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. O'z biznes model nima, qanday biznes modellar bor va biznes modelni qanday tuziladi va nechta bo'limi bor degan chuqur yondashuv kerak. Chunki biznes model bu biznesning notasi hisoblanadi. Masalan, dunyoda juda ko'p qo'shiqlar bor, lekin barcha qo'shiq shu muzikalarning hammasi 7 ta notadan iborat. Lekin hamma qo'shiqlar ham, hamma shu musiqalar ham muvaffaqiyat emas, muvaffaqiyatga erishmagan. Lekin ba'zilari shedevr sifatida bozorda qolgan, asrlar davomida uni qayta eshitishga, qayta unga murojaat qilishga harakat qiladi. Chaykovskiylar, Bach, Beethoven, shunga o'xshagan takrorlanmas bir unikal holatda kelgan musiqalar bor. Mana bu nimadan kelib chiqqansa, bu o'sha notalarni shunchalik idealni chalib qo'yganki, ya'ni 7 ta notani ketma-ketligini shunaqa to'g'ri tuzganligidan uni takrorlash, unaqa yana qaytadan musiqani qilish qiyin bo'ladi. Biznesda ham eng qizig'i 7 ta nota bor. Ya'ni biznes modelida aynan 7 ta nota bor. Mana shu 7 ta nota bizni unik, agar to'g'ri tanlangan joyda eng ko'p foyda beruvchi holatga olib keladi. O'shaning uchun ham biznes modelingizni chuqur tahlil qiling va notalarni qayta chuqur o'rganib chiqing. Shunaqa notada to'xtangki, bundan katta pul bermasligi va uni boshqalar hech qachon takrorlamasligiga sabab bo'lsin. Aynan biznes model, birinchi biznes modelning o'zi zo'r bo'lsa, shuni o'zi katta baryer vxod bo'ladi. Ya'ni qolganlar bu biznes modelingizni takrorlamaydi. Shuni evaziga ham sizda konkurentlar, boshqalar sizda bilib qolib bozorga kirib ketishni oldini oladi. Keyingisi marketingni strategiyangiz bo'lishi kerak. Marketing strategiyangizda media planingiz bo'lishi kerak va sizda albatta marketing triggerlaringiz bo'lishi kerak. Qaysi trigger bilan kirmoqchisiz? Auditoriyani qanaqa qilib jalb qilmoqchisiz? O'zingizni
o'sha muammoga yechim berishingizda yaxshi, odamlarga reklama qilganingizda, odamlarga tushuntirganingizda muammosi borligi bo'ladi. Iste'molchilar bo'ladi, lekin iste'molchini siz doimiy mijozga aylantirishda albatta nima trigger ishlatishingiz kerak bo'ladi. Hozirgi kunda iste'molchilarning o'zi siz mana zo'r og'riqli nuqtani topib, mana unga pul to'lagin degan taqdiringizda ham pulga kelib qolganda to'xtab qoladi. Ya'ni bozorda 3 xil toifadagi pul mijozingiz bor. Birinchi iste'molchingiz bor. Iste'molchilar xaridorga, xaridorlar esa doim mijozga aylanadi. Iste'molchi bilan xaridor o'rtasida albatta pul turadi. Siz iste'molchilarni tahlil qilgan bo'lasiz. Bozorda muammo bor degani bu iste'molchilar degani. Qorningiz och qoldi, ovqat yeyish xohlaysiz, lekin ovqatingizga 50 ming so'm to'lagin deganda u to'lashga tayyor bo'lganlari xaridor bo'ladi. To'lamaganlari yo'q qimmat ekan, yo boshqa joyda o'ylab ko'raman deganlari iste'molchi bo'lgani bilan xaridor bo'lmaydi. Sizga iste'molchilar kerak emas, sizga xaridorlar kerak. Iste'molchini xaridor qilishning yagona yo'li bu marketing trigger hisoblanadi. Agar sizda marketing trigger bo'lmasa, iste'molchilaringiz ko'p bo'lishi mumkin, millionlab bo'lishi mumkin, muammosi bor millionlab auditoriyangiz bo'lishi mumkin. Bular hammasi sizga iste'molchi sifatida hisob kitob qilgan bo'lasiz. Bular hammasi mendan sotib oladi, bularning hammasi menga keladi degan sizda hisob kitoblar shunga tayangan bo'lishingiz mumkin. Somlaringiz hammasi siz iste'molchi sifatida hisobga olgan bo'lasiz. Lekin sizda marketing trigger bo'lmaganligi uchun iste'molchini xaridorga va xaridorni doimiy klientga aylantirish bo'yicha albatta sizni media planlaringiz hammasi marketing triggerlaringizga tayangan bo'lishligi kerak bo'ladi. Shundagina o'sha iste'molchini olib kelib olib, uni mahsulotingizni tatib ko'rib va tatib ko'rgandan keyin qayta olishiga shans yaratiladi. Agar siz iste'molchini xaridor qila olmasangiz, hech qachon sizda nima bo'lmaydi, muammoga yechim bo'lmaydi. Nimaga degan odamlar pulga kelganda to'xtab qoladi. Masalan, o'qishga kirish kerak, uning uchun ta'lim olish kerak. Lekin ta'limga pul to'lagin desa, nima deydi? Yo, kerak emas deydi. Tekinini qidiradi, arzonini qidiradi, boshqa variantlarni qidiradi, lekin muammo bor. Muammoga yechim berayotganingizda nima qiladi? Pul to'lagin deganda o'zi to'xtab qoladi. Yo'q, menga kerak emas deydi. O'shaning uchun ham sizda juda ko'p startaplar bilan gaplashganimizda juda ko'p g'oyalarimizga ko'tarib kelganda nima marketing triggering bor, muvaffaqiyatli marketing trigger nimani ishlatasan deb savol berganimizda javob yo'q mana shunga. Agarda sizda shu savolga javob bo'lmaydigan bo'lsa, siz iste'molchilaringizni xaridorga aylantirish va xaridorlaringizni doimiy klient lifetime value LTV'sini uzoq qilmaydigan bo'lsangiz, sizda unit ekonomikangiz noto'g'ri chiqadi. Chunki bitta klientni jalb qilishingizda sizni hamma marketing strategiyangiz, media planingiz unit ekonomikangizga taqalgan bo'ladi, lekin LTVs hisoblagan LTVs xato chiqadi. Sababi nima desa, triggerlar ishlamagan bo'ladi. Siz A trigger ishlamasa, nima B trigger, B trigger ishlamasa, nima V trigger, qanaqa triggerlaringiz bor sizni to'liq sizni uyingizga olib kelib olasiz. Ya'ni mijozni qitiqlaydigan, mijoz xarid qilishga majbur qiladigan omillaringizni biz albatta ishlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Shu trigger bo'lmasa, o'ta qiyin muvaffaqiyat omili bo'lishligi. Va eng oxirgi muhim asosiylardan yana biri bu baryer vhodlar, ya'ni kirish baryerlari bormi, yo'qmi? Chunki bugungi kunda kapital muammo bo'lmadi. Bugungi kunda pul muammo emas. Siz bu narsani investitsiya jalb qilish jarayonida ko'pchilikka e'lon berishingizda, taqdimot qilishingizda, agar buni boshqalar ham qila oladigan bo'lsa, kopiya qilish imkoniyati oson bo'ladigan bo'lsa, hozir IT решение berish, IT proyektlarda, startaplarda kod yozish yoki platformani tuzish o'ta oson, 2 deydi, o'ta oson bo'lib ketib qoldi. Endi sizni konkurentlaringiz bor, konkurentingiz bu haqda eshitdi va ularning puli bor, katta kapitali.
sizdan ham oldin bozorga kirib sizni sindirib qo'yishi mumkin. To siz investor topib, unga loyihaga pul jalb qilib, loyiha o'sha pul jalb qilish evaziga bozorga olib kirgunizcha katta kapital bilan bir deganda konkurentlar kiradi va sizni bozordan chiqarib yuborishiga sababchi bo'ladi. Masalan, yaqinda ham bo'lgan Aulo Shop degan startap bo'lgan. Aulo Shop butun shu B2B segmentida yaxshi bergan решение. Ya'ni har bir tadbirkorga o'zini shaxsiy onlayn magazini qilish va kanal, sotuv kanali yana ham oshirish bo'yicha yaxshi startap qilingan edi. Lekin ular shu narsani amalga oshirib bozorga kiramiz deguncha bir deganda Uzun Market keldi va uni bozorni olib qo'ydi. Ya'ni bozorda kech qoldi, muvaffaqiyat omili bo'lmadi va shuncha investorlar ishonchi, shuncha pul tikkan u oqlamadi. Sababi nima desa, konkurent bozorga olib qo'ydi. Shuning uchun ham agarda startaplarda eng zo'r tomoni nimaga ko'p startaplar muvaffaqiyatsizlikka uchragan taqdirda ham investorlar qayta murojaat qilishining asosiy sababi chempion 90% bozorni egallaydi. Siz muvaffaqiyat omilini hammasini qilgan bo'lsangiz, chempion bo'ladigan bo'lsangiz, 90% bozor sizniki bo'ladi. Va sizni endi bozordan chiqarib yuborish, sizni har qanday gigant raqobatchi kelsa ham sizni bozordan qimmatlatish o'ta qiyin bo'ladi va siz bilan kurashish uchun kapitalni o'zi, pulni o'zi bozorga ko'p pul tashab, juda ko'p marketingga pul sarflab ham strategiyasi ish bermay qo'yadi. O'shaning uchun ham siz agarda boshidan baryer vhodlaringiz bo'lsa, bu narsani tuzib chiqishingiz kerak edi. Baryer vhod nimalar bo'lishi mumkin? Sizning texnologiyangiz baryer vhod bo'lishi mumkin. Hech kim qila olmaydigan texnologiya bo'lsa baryer vhod bo'lishi mumkin. Ya'ni kirish baryerlari. Ikkinchisi, sizni founder sifatida o'zingiz baryer bo'lishingiz ham mumkin. Chunki bu sizning miyangiz, sizni aqlingizda bor. Uni faqat siz ko'ra olasiz. Buni mingta odam bu ideyani aytgan bilan uni sippochkasini bir-biriga ulanishini, qanaqa amalga oshirishni ular ko'ra olmaydi, miyangizni ocha olmaydi. Founder sifatida ham baryer vhod bo'lishingiz mumkin. Yoki qanaqadir olimlar bo'lsa, komandada ham baryer vhod bo'lishi mumkin. Nimaga deganda, unaqa komanda boshqada yo'q. Bu komanda bo'lmadimi, bu proyektni hech qanaqasiga amalga oshira olmaydi. Masalan, bizning bitta loyihamiz, Mr. Rabbit loyihamizda komandamizda olim odam bor. O'sha sohani 15 yildan beri tajribaga ega bo'lgan, 15 yildan beri shuni ipidan ignasiga bilgan, shunga tayangan holatda u proyektni bozorga olib chiqyapmiz. Lekin endi uni xohlagan odam harakat qilgan taqdirda ham uni kopiya qila olmaydi, chunki unaqa odam unda yo'q. Unaqa odam bo'lish uchun 15 yil odam yashash kerak bo'ladi. 15 yil uni pulni, tajribasini, hayot kerak bo'ladi. Ya'ni unaqa toifadagi odam sizni komandangizda yo'qmi? Bo'ldi, xohlagancha harakat qilsin, milliard pul bilan ham buni amalga oshirib realizatsiya qilish imkoni bo'lmaydi. O'shaning uchun ham komanda ham baryer vhod bo'lishi mumkin. Yoki brend baryer vhod bo'lishi mumkin. Sizning brendingiz o'sha tanilgan bo'lsa va brendingiz ostida bu loyiha bo'layotgan bo'lsa, qolganlarga bu o'sha amalga oshirolmasligini sababi bo'lishi ham mumkin. Ya'ni baryer vhodlardan yoki o'ta katta kapital, ya'ni buni amalga oshirish uchun juda katta kapital kerak. Buni konkurentlar qilish uchun unaqa pullari yo'q. Ya'ni qobiliyat bor, komandasi ham bor, shunaqa odam bor, lekin unaqa katta kapitallari yo'q ularda. Bu ham baryer vhodlari bo'lishi mumkin. Yoki litsenziyalar baryer vhod bo'lishi mumkin. Patentlar baryer vhod bo'lishi mumkin. Mana masalan, olimlar qilingan ko'p startaplarda patentlar olgan bo'ladi yoki litsenziyalangan bo'ladi. Patent litsenziya bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Bo'ldi, u har qanday odam shuni qilaman degan taqdirda ham albatta shuni patentni egasiga to'lashga, litsenziyasi unda ololmasligiga sabab bo'ladi. Bu ham keyin sizda kirish baryerini paydo qilishga yordam beruvchi omillar hisoblanadi. Agarda sizni biznes modelingiz, agarda sizda
Elda bo'ladigan bo'lsa, unda xafa bo'lmang. Elda proyektlar o'ta muvaffaqiyatsiz proyekt. Ya'ni lyuboy durak deydi elda. O'shanaqa bo'lmaslikka harakat qilish kerak. Juda ko'p mana hozir startaplarni ko'ryapmiz, bizga keladi, pitch qiladi. Bundoq qarasangiz elda-da. Ya'ni hamma ham qila oladigan nima loyiha hisoblanadi. Nima baryer bor, nima unikalnisi borki, qolganlar mana pulim bo'lsa ham buni qila olmayman degan savol berganda, yo'q hech narsa deydi. Men ham qila olaman, meni pulim bo'lsa, men ham shuni proyektni amalga oshira olamanmi, men ham shu platformani yasa olamanmi desa, ha, yasashingiz mumkin, komandangiz bo'lsa, pulingiz deydi. Ana unda o'zi nima? Bu proyektlarni muvaffaqiyat omili bo'lishi qiyinroq hisoblanadi. Shuning uchun ham sizda mana shu eng muhim omillardan biri baryer vhodlarni nima qiling, yo'q bo'lsa sozdovat qiling deydi. Ya'ni paydo qilishni o'ylang. Boshidan hali bozorga olib kirmasdan, hali startapingizni pitch qilmasdan turib, ommaga e'lon qilmasdan, ko'p investorlarga olib borib taqdimot qilmasdan turib, oldin paydo qiling, buni o'ylang va shunda keyin bozorga chiqsangiz oson bo'ladi. Yaqinda ham bitta startap bo'ldi, moliyani to'g'ri tartiblash bo'yicha, lekin uni ketidan gigant paynet akulalar nima birdaniga bozorga shu kirishga harakat qildi. Xuddi shunaqa biznes model, xuddi shunaqa muammoga yechim berish bo'yicha. Albatta boyagi startapga investorlar investitsiya kiritilganida уже to'xtab qolishiga, уже yana ham biznes modelni o'zgartirishga, yana ham uni boshqacharoq qilishga katta vaqt sarflashga sabab bo'ladi. Albatta shu eng zo'r izoh yozgan insonlarni biz saralab olamiz. O'shalar bittasiga startapini o'zim polniy tahlil qilib berishga va o'zim bu konsultatsiya qilishga va'da beraman. Shuning uchun izohlarga beparvo bo'lmang, yozing. Agar sizda startaplar, g'oyalar zo'r bo'ladigan bo'lsa, investorlarga olib chiqishga, taqdimot qilishingizga biza yordam beramiz. Shuning uchun pastda nima qiling, o'zingizni aktivligingizni ko'rsating. Bugun sizni davringiz keldi. Siz уже bozorga chiqish paytiga ega bo'ldingiz. Davay.